Xudo xohlasa, mana shunaqa o'g'il bersin. 3 kilo dediz. Erkaklardan so'rayman, erkaklar. Xudo xohlasa, nech kiloli o'g'il bersin? Xudo Bobomurodga 5 kilo kam, ko'proq. Sensatsiya bo'lsin. Rahmat. Sen ham rahming keldimi? Mayli. Rahmat. Nech kiloli o'g'il bersin? 6 kilomi? Xudo xohlasa, 6 kiloli o'g'il bersin. Xudo xohlasa, 6 kiloli o'g'il berganda sensatsiya bo'lsin. Hali 6 kiloli o'g'il tug'ilmagan bo'lsin, Xudo xohlasa. Rahmat. Cho'ntakka qistirib qo'yov. Anta qotilga qarab turibdi. 6 kiloli o'g'il berganda Toshkentdan jurnalistlar kelsin. Navo kanalidan, O'zbekiston yoshlar kanalidan jurnalistlar kelganda rahmat. Rahmat. Rozi bo'lib berasamish qilib. Rahmat. Yoshlar kanalidan kelsin, sensatsiya bo'lsin. Bobo Murodda xopiz yigitda 6 kiloli o'g'il tug'ilibdi deb kelsin jurnalistlar. Olib keling, Bobo Murod o'g'lingizni taroziga qo'yamiz deganda, olib chiqib taroziga qo'ysin bolasini Bobo Murod. Taroziga qo'yganda Bobo Murodning o'g'li 6 kilo emas, 3 kilo chiqsin. Hammani jahl chiqib ketsin. Biz Toshkentdan kelib o'tiribmiz. Sensatsiya bo'lib, bu nima qilganingiz? Bu bolangiz 6 kilo emas, 3 kilo chiqdi-yu deganda Bobo Murodning o'zi aytsin, jahl chiqib ketib. Ha, o'zingiz kech keldinglar. Men uni buni sunnat qilib qo'ydim desin. Tushungan odam sadaqasi ketsa arziydi. Rahmat, rahmat. Xudo xolasa. Navoiylik ayollarimiz, erkaklarimiz bosh omon bo'lsin. Yaxshi ayol kishi ertalab vohli turib, yuz qo'lini yuvib, bolasiga qaraydi, eriga qaraydi. A? Erini ishga jo'natadi, keyin qaynona qaynatasiga qaraydi. Yaxshi erkak kishi ertalab vohli turib nima qiladi? Yaxshi erkak ertalab vohli turib nima qiladi? Erkaklardan so'rayman. Kim biladi? Aka, siz yoshingiz katta ekan, siz aytar ekansiz. Yaxshi erkak ertalab vohli turib nima qiladi? Bomdod namozini o'qiydi. Yashang. Uyiga qaytadi, uyiga qaytadi astagina, hech kim bilmagan holda. Yashang, to'ppa to'g'ri qarsigilanmaylar. Yaxshi erkak ertalab vohli turib, yuz qo'lini yuvib uyiga qaytadi. Xudo xolisi rahmat. Oppo qilib bo'yapti. Boshiga oppo dop kiydirib qo'ysa, kefir bankasiga o'xshab qoladi. Yashasin. Opasi qani opasi? Opasi. Opasi. Nechta farzandlaringiz? 10 tami? Xudo xolisa, o'zingizda 2ta. Ukangizga ham mashinaga o'g'illi bersin, sizga o'xshagan egizli bersin. Iloyim, Xudo xolisa. Bitta o'ris. Iloyim, bitta o'ris xotinni 9ta o'g'li bor ekan. Hammasini oti Valodiya ekan. Qo'shnilari so'rabdi. O'ris xotindan Natashapa, 9ta o'g'lingiz bor. Hammasini oti Valodiya. Adashib ketmaysizmi? Qanaqa qilib chaqirasiz? Men adashmayman. Bularni hammasini o'chistvasi bilan chaqiraman degan ekan. Bu o'ris xotinlar o'zbek ayollarimizga aytadiganini yo'q. To'g'rimi onajon? Alo, onajon. Qizingiz 10ta tiladi. O'zingiz nechta tilaysiz onajon? Nechta bo'lsin bolasi? Allah nechta taqdir qilgan bo'lsa shuni tilayman. O'zingiz boqasizmi Xudo xolasa? O'zingizni bolangiz deb bo'ladi Xudo xolasa. Amakim bilan qo'shiq, amakim shu odamlar. Shetdan bilan Xudo xolasa. Xudo xolasa ko'p bo'lsin bolasi Bobo Murod ekanmi, a? Nechta bo'lsa ham o'zim boqaman dedilar. Assalomu alaykum. Qayoqda yuribsiz ey? Cho'ntaklarim bo'shab qoldi. Xudo xolasa, beshi to'yda o'ynaysizlarmi onajonim? Beshi to'yda o'ynaysizlar. Bugun repetitsiya qilamiz. Xudo. Xudo xolasa, iloyim, iloyim, Xudo xolasa to'ylaringizda xizmat qilish nasib qilsin. Onajonim, beshi to'yda o'ynaysiz. Bugun repetitsiya qilamiz.